Aslida paydo bo'lgan payti bu avtonom hozir yo'q unaqa status. Sharqiy Turkiston deyolmaysiz. Sharqiy Turkiston deb rasmiy aytadigan bo'lsangiz, xitoylar nima qiladi? E'tiroz bildiradi. Ya'ni qarang, G'azodagi holat ham, Kashmirdagi holat ham, Xitoydagi holat ham bir xil. Endi ikkinchi usuli ko'chkindilarni ko'chirish. Xitoy to'liq milliylashtiryapti hozir. Hattoki Xitoyniki eng nima keskin, uyg'ur oilalariga, demak, xitoyliklarni joylashtirish amaliyoti bor ularni, konslagerlarni tashkil qilish amaliyoti bor ularni. Ularniki judayam tartibli, ya'ni millatchiligi. Ularning millatchiligini hattoki aytish mumkinki, o'sha dinga asoslanmagan millatchilik, dinga asoslanmagan, chunki bilamiz, ularda kommunizm. Kommunizm. Shuning uchun uslubini qaraydigan bo'lsak, birma bir tushadi hammasiniki. Blokada qilish, hammasi dinga qarshi kurashadi, uchalasida ham dinga qarshi kurash bor, islomga, va shu bilan birga ko'chkindilarni ko'chirish. Bularni ichida eng radikali Xitoy o'zi, aslida eng radikali. Ya'ni hozir G'ardo'jaga nimaga borsangiz, Sharqiy Turkistonga borsangiz, bog'cha bolalari uyg'ur tilini bilmaydi. Milliardlab pul ko'chirgan. Men bir paytlar o'sha Azon portalida men nima qilgandim, bir 10ga yaqin maqola chiqargandik, ayrim tarjima qilib ayrimlarini. Hammasi oldirtirilgan. Hammasi oldirtirilgan edi. Ya'ni o'sha mandarin tilini targ'ib qilishlik uchun to'liq xitoycha gaplashiladi. Uyg'uristonda uyg'ur bolalari uyg'urcha bilmaydi hozir. Men yaqinda bir turk sayyohining Sharqiy Turkistonga borganini ko'rdim. Butunlay bizning mahallalarimizga, mana shu Toshkentdagi eski shaharning mahallalariga o'xshaydigan bir mahallada uyg'urcha gapiryapti, ya'ni aralashtirib, turkcha, uyg'urcha yaqinku bir biriga. 5-6 yoshli bolalar tushunmayapti, nima deyapsan deb. Diniy kalimalarni mutlaqo bilmaydi ular. Bu o'zlikni yo'qotish boshlanadi. O'zlikni yo'qotish. Bu yerda bu ham o'sha so'l fashizm o'ziga xos. Endi so'l fashizm bu nimalar deyapti demasin, o'zi fashizm ko'pincha o'ng bo'ladi, lekin Xitoyda bizim buni so'l fashizmni ham ko'ryapmiz.